Ansiyadan uyo. Shunga emas. Voyey, voyey. Voyey. Yo'q. Voh, voh, jalab, senga o'xshab gapiraman deb ovozim пиздец bo'ldi. Voy, сука. Yupan unaqib ko'rsatvorma deydi. Ha, anaqa ekan. Qishlog'imning bog'laridan suluvlar keldi. Suluvlarga qo'shilib долбоёб lar keldi. Qishlog'imning bog'laridan gadoylar keldi. Gadoylarga qo'shilib ko'tanaklar keldi. Alo. Ay, Alo. Alo. Kolaylar kuli. Oshig'im. Hey, Allah'ım satma. Oshig'im. Cinli. Qiladi. Chichib qo'ygan. Sen pasaya bütün qotoq qilib qo'yganmiz buni. Qo'toqqa tiqilmagan, boshqa narsa tiqilib qolgan, yalayotgan payti. Bo'ldi. Ey. Hollandiyadan katta yosh ekan. Kel, gapirma. Короче, balkon. Xalq guvohligida. Mana shu inson bilan man ajrashdim. Shundami? Hozir Instagramga ham yozib chiqaman. Nima o'tinmaydi? Haligi nima bor-ku? Qalampir uz bor-ku. Hozir Instagramga ham rasmimni qo'yib yozib chiqaman. Men xalq o'ylamasin, shu bilan sevishib yuribdi haliyam. Ular hali O'zi nuqta qo'ydim man. Onasini emsin. Uni akkaunt Instagramga kir, akkauntimda turib suhbatlarimiz. Instagraming o'chib ketdi mendan. Hech xavotir olma. Vegan qilib solganman. Instagram mayli, qo'ying, nima o'tirdingiz? Manga похуй, зато man qo'ymayman. Man aytaman. Короче, deyman, biz ajrashdik, o'sha tamom. Hammasi tugadi. Uxlayapman. Серьезно, hammasi tugadi. Nima sabab bo'ldi? Nima qilaman? Qulog'imga lag'mon o'sadigan lag'monchilarni iskamanmi? Qo'pol qilib aytganda. Og'ziga sikish qilardim. O'zingni o'zing og'zingga sikib. Ey, dedim, jinnisan sen bilan. Нахуй нужна manga bunaqa hayot? Assalomu alaykum. Salom, yalayman qo'ydi, qo'ydimi guli? Yaxshi, yaxshi. Nima gap? Tush pastga, Bilol, yo'qol, ko'zimga ko'rinma. Seni boshqa qabul qilmayman hayotimga. Bilol chiqman. Bilolni chiqman, Bilol bilan gaplashgan. Unda boring, личка da Bilol gaplashing. nimachilar? Bilol bilan salom olib turgan. Boring, личка da gaplashing. Mani efirimda emas.